Organik qishloq xo'jaligi mahsulotlari bu sintetik pestitsidlar, mineral o'g'itlar va boshqa sun'iy qo'shimchalarsiz yetishtirilgan meva-sabzavotlardir. Bugun butun dunyoda oziq-ovqat mahsuloti sifati nazoratini olib borayotgan xalqaro tashkilotlar organik, ekologik toza, xavfsiz mahsulotlar yetishtirish talabini ilgari surishmoqda. Buning ham o'z mashaqqati bor albatta. Aslida organik qishloq xo'jaligi o'zbek dehqoni uchun yangilik emas. Ota-bobolarimiz agrokimyoviy vositalar paydo bo'lishigacha organik dehqonchilik bilan keng shug'ullanganlar. Bugün ise inson salomatligi uchun xavfsiz mahsulot zamon talabiga aylanib bormoqda. Qishloq xo'jalik ekinlarini ekologik toza, nafaqat inson salomatligiga zarar yetkazmaydigan, balki inson salomatligiga foyda keltiradigan mahsulot yetishtirishimiz kerak. Biologik himoya usullari bilan qarshi kurashish orqali bunga erishish mumkin. O'simliklarning kasalliklari aksariyat ko'proq tuproqda uchraydi. Kasallik qo'zg'atuvchi mikroorganizmlar, bakteriyalar bormi, virus juda ham ko'p bo'ladi. Suvda bo'ladi, umuman o'simlik qoldiqlarida bo'ladi. Ularga ham qarshi tabiatda foydali mikroorganizmlar bor. Davlatimiz rahbar tomonidan 2021-yilning 15-iyul kuni qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi o'simliklar karantini va himoyasi agentligini tashkil etish to'g'risidagi qaror hamda respublikada o'simliklar karantini va himoyasi tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishdagi talablarni qayta ko'rib chiqishga asos bo'ldi. Hujjatlarda alohida vazifa etib biolaboratoriyalar faoliyatini va biologik kurash choralarini takomillashtirish belgilangan. Ushbu topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida 2022-yil hosili uchun sifatli bio mahsulotlarni yetkazib berish bo'yicha 621 ta biofabrika va biolaboratoriyalar bilan klasterlar, fermer va dehqon xo'jaliklari o'rtasida shartnomalar tuzish va oziq-ovqat zaxirasini yaratish ishlari amalga oshirildi. Kelgusi mavsum uchun zararli organizmlarga qarshi kurashadigan bio mahsulotlar ham ko'paytirilmoqda. 2022-yilda respublika ekin maydonlarida foydalanish uchun 7189 kg trixogramma, 3646 million dona brakon va 4967 million dona oltinko'z etimofaglarni ko'paytirish rejalashtirilgan. Fuzariya zambrog'i oxirgi mana 10-15 yil davomida juda ham katta bir zarar yetkazib kelyapti qishloq xo'jaligiga. Fuzariyoz zambrog'ini turlari orqali fuzariyoz ildiz chirish kasalliklari, fuzariyoz so'lish, wilt deymiz mahalliy tilda, wilt kasalligini qo'zg'atib keladi. Shunga qarshi tabiatda bir qancha o'lim bilan kurashuvchi foydali mikroorganizm, trixoderma mikroorganizmi bor, batsilyoz bakteriyalari bilan bir qancha turlari bor. Samarqand viloyatida ham ushbu entomofaglarni yetishtirish uchun biolaboratoriyalarni ko'paytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Hozirgi vaqtda viloyatda 32 ta biolaboratoriya faoliyat ko'rsatyapti. Shundan 17 tasi xususiy, 5 tasi paxta to'qimachilik klasterlarga, 2 tasi paxta tozalash korxonalariga hamda 8 tasi Samarqand viloyati o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasiga qarashli biolaboratoriyalardir. 2022-yilda bu biolaboratoriyalar tomonidan 386 kg trixogramma, 296 million dona oltin ko'z, 273 million dona brakon ko'paytirish rejalashtirilgan. Biolaboratoriyalar o'rta fermer xo'jaliklari o'rtasida 85% shartnoma tuzilib, oxiriga yetkazildi. Bugungi kunda bu laboratoriyalar 3 turdagi biomahsulot ko'paytirilyapti. Ularning foydali tomoni ekologik toza, aholi salomatligi uchun hech qanday zarari yo'q. Kimyo vositalar bilan ishlashni bosqichma-bosqich bartaraf etib, to'liq biomahsulotlarni ishlab o'tkazish o'tmoqda yo'liga. Laboratoriya bo'yicha 8 ta klasterlarimiz, agroklasterlarimiz tomonidan barcha zamonaviy biolaboratoriyalar tashkil qilinib, ularga bilan to'liq ishlov olib bormoqda klasterlar tomonidan ham. Har bir entomofag ma'lum turdagi zarar kunandalarga qarshi qo'llaniladi. Masalan, trixogramma amaliyotda jami 70 turdagi hasharot ko'payishini oldini olishda yordam bera oladi. O'zbekistonda ushbu entomofag g'o'za, g'alla, meva-sabzavotlarni zarar kunandalardan asrashda foydalaniladi. 1 gram trixogramma 1 gektar ekin maydonini 215 turdagi zarar kunandalardan himoya qila oladi. Bu trixogramma entomofagimiz chilonus turi hisoblanadi. Tuxum bo'yani g'umbak holatda dalalarga tarqatiladi 1 gram hisobida, 1 gektariga 1 gram hisobida tarqatiladi. Trixogrammamiz endoparazit hisoblanib, tuxumlarni falajlaydi va tuxumning ichiga o'zini tuxumini qo'yadi. Qo'yib rivojlanadi. Bularni ham issiqxonalarga zararsiz, ham davomiyligi bor. G'o'za maydonlarda biologik himoya vositasi sifatida foydalaniladigan yana bir entomofag brakon, kusak qurtining o'rta va katta yoshli qurtlariga qarshi qo'llaniladigan foydali hasharot 1 gektarga qo'yish normasi zarar kunandada zichligidan kelib chiqadi. Dala nazoratchilarining ma'lumotlari asosida qurt bir joyda 4-5 kun oralatib 3 marta qo'yiladi. Xuddi shu tartibda entomograflarni qo'llash uchun Sirdaryo viloyatidagi biolaboratoriyalarda ham hasharotlar ko'paytirilmoqda.
7,5 ming gektar paxta ekamiz, 3 ming gektar g'alla. Shunga biz hozir 36 kg trixogramma ishlab chiqaramiz, 85 million olti ko'z ishlab chiqaramiz, 55 million dona burak ishlab chiqaramiz. 70 dan 800 millionga chiqdi daromadimiz. Chunki biz bultir o'zimizdan ishlab chiqargandan tashqari mahsulotni biz boshqa chetga ham shartnoma qilib, shartnomada asosan mahsulot yetkazib, daromad oldik. Mana shunaqa biofabrikamiz klassida 3 ta hamma mahsulotimiz, buyagi asbob-uskunalarimiz hammasi yetarli. Oltinko'z entomofagi ham zararli hasharotlarga qarshi qo'llaniladigan biologik himoya vositalaridan hisoblanadi. Oltinko'z biomahsulotimiz ko'sak qurtini kichik yoshdagi lichinkalariga, 1-2 yoshdagi lichinkalariga, g'ozada so'ruvchi hasharotlarga qarshi, shiraga, tripsga, o'rgimchakkanaga qarshi qo'llaniladi. Gektariga 1000 donadan qo'llaganimizda zararkunandaning zichligiga qarab zararkunandani nobud qiladi. Tabiatning o'zi zararkunandalarga qarshi yaratgan himoyachilar entomofaglar ko'p. Laboratoriya sharoitida asosan trixogramma, brakon va oltinko'z ko'p miqdorda yetishtirilib, biologik kurash vositasi sifatida qo'llaniladi. Biroq bugungi kunda o'simliklar karantini va himoyasi ilmiy tadqiqot institutida yana bir entomofagni joriy etish bo'yicha izlanishlar olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasida ichki karantinda turuvchi komstok qurti 300 xil o'simlikni zararlaydi. Asosan anor, tut, nok, beha, olma va ko'plab o'simliklarga zarar yetkazadi. So'ruvchi zararkunanda hisoblanganligi uchun kolonna-kolonna bo'lib joylashib, o'simlik chirasini so'rib, darmonini quritadi hamda hosildorlikni keskin kamayishiga olib keladi. Bugungi kunda bizning institutimiz tomonidan uni foydali entomofag hisoblangan Pseudofagus malinus entomofagi ko'paytirishlar olib borilmoqda. U asosan o'sha komstok qurtini tanasiga tuxumini qo'yib ketadi hamda u yerda hamma bosqich imago holatigacha rivojlanib, to'liq rivojlanib chiqadi. Biologik himoya kimyoviy vositalarga qaraganda ancha arzon, samarali va eng muhimi inson organizmi tabiat uchun xavfsizdir. Raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, yuqorida misol tariqasida keltirilgan eng ommabop 3 turdagi entomofaglar g'o'za yetishtirishda qo'llaniladigan biologik usul kimyoviy vositalardan ko'ra 4 barobar arzon tushadi. Biolaboratoriyalarning maqsadi shu tabiatdagi zararli hasharotlarni hadib zaharli preparatlar ishlatilmasdan uni o'rniga shu entomofaglardan foydalanib, shu zaharlarni kamaytirish. Bu bilan biz tabiatda saqlagan bo'lamiz, ekologiyani atrof muhitda saqlagan bo'lamiz. Bu biolaboratoriya mavsum davomida shu 2000 gektar paxta maydoniga trixogramma 20 kg oltinko'z 6 million dona brakon 6 million dona ishlab chiqariladi va daraga tarqatiladi. Biolaboratoriyamizda ko'paytirilgan entomofaglarni erta bahordan trixogrammani dalaga olib borib tarqatish yo'li bilan hosilni himoya qilamiz. Oltinko'zdagi ham biomahsulotimiz bor. Shu g'o'zadagi shira, urg'imchakkana, tripslarni hammasini yeb yo'qotadi. Shu bilan biz foyda keltiramiz fermerlarga. Brakon degan mahsulotimizni daraga olib borib tarqatganimizda o'sha qurtlarni chaqib ko'payadi. Shu usul bilan biz hosilni saqlashga yordam bergan bo'lamiz. G'alla yetishtirishda ham entomofaglardan foydalanilganda 2 barobargacha iqtisod qilish mumkin. Foydali hasharot sonini oshirish orqali ham hamyonbop, ham ekologik toza mahsulot yetishtirish ko'lami oshadi. Shu sababli ilmiy tadqiqot institutida yana bir turdagi entomofag foydali nematodalarni yetishtirish borasida tadqiqotlar olib borilmoqda. Birinchi marotaba mana shu ilmiy tadqiqot institutida Markaziy Osiyoda birinchi bo'lib entomopatogen nematodalardan foydalanib 200 dan ortiq zararkunandalarga qarshi kurashish usullarini texnologiyasini yaratmoqdamizki, xalqaro tajribalarga asoslangan holatda aynan xalqaro nematologiya jamiyati a'zolari bilan muzokaralar o'tkazgan holatda amalga oshirilmoqdaki, aynan entomopatogen nematodalarni 4 ta yangi turlari e'lon qilindi va bu turlarni o'sha zararkunandalarni eng asos xavfli bo'lganlari, ya'ni karantin zararkunandalari, Colorado qo'ng'izi, kartoshka kuyasi, pomidor kuyasi, oq qanot kabi zararkunandalarga aynan ta'sir ko'rsata oladigan turlarni faolligi o'rganilmoqda. Ahamiyatli jihati shundaki, ushbu nematodalar hech qanday tuproq yoki boshqa foydali organizmlarga zararli ta'sir ko'rsatmaydi. Tuproqda 10-15 yilgacha u o'z faoliyatini davom ettiraveradi va har safar tashqi muhitni zararli ta'sirlarga to'g'ri moslasha oladi. Sababi bu mahalliy entomopatogen entomofag bo'lganligi tufayli ularni zararkunandalarga ta'sir mexanizmi ham biz iqlimlashtirgan yoki biz o'zimiz o'sha laboratoriya sharoitida yetishtiradigan boshqa turlardan ko'ra yuqori samaradorlikka ega bo'ladi.
Dünyada 100'dan ortak entama patogen, yani biyonazorat agentler mavcud. Mamleketimizde ilk marotaba turturdagi nematoda tabiattan olunup, in vivo usulde kupaytırılmoqda. İlmi tadqiqot institutiga olib kelinge yangi uskunalar sabab, foydali nematodalarni in vitro usulde kupaytirish imkoniyat ham yuzaga keldi. Ma'lumot o'rinda qayd etish joiz, ushbu nematodalarni 200 turga yaqin zarar kunandalarga qarshi qo'llash mumkin. Ushbu nematodalarni yetishtirish, saqlash va ularni qo'llash, ko'paytirish jarayoni boshqa har qaysi entomofaglarni ko'paytirish yoki saqlash jarayonlaridan ko'ra ham oson, ham iqtisodiy arzon hisoblanadi. Mana shuning uchun biz bu ishga qo'l urganmiz va hozirgi kunda bularni bir qator tajribalarimizda oddiy probirkalarda bularni tabiatdan ajratib olganimizdan keyin 15-20 kungacha saqlab turish mumkin. Massasini ko'paytirib, tajribada ishxonada qo'llashimiz ham mumkin. Shu bilan bir qatorda maxsus suyuqliklarda saqlab, muzlatgichda 6 gradusgacha bo'lgan haroratda saqlab turib, buni 1 yildan 10 yilgacha ham saqlab turish imkoniyatimiz mavjud. Biz nematodalarni in vivo sharoitida ko'paytirganda, maxsus tirik organizmni ichida ko'paytirib olib, keyin ularni preparat shaklida qo'llashni tushunamiz. In vitroda bizga tirik organizm kerak bo'lmaydi. Bizning institutimizga shunaqa sharoit yaratildiki, biz in vitro sharoitida bioreaktorlardan foydalangan holatda juda katta miqdorda bularni yetishtirishimiz imkoniyati yaratildi. Samarali biologik himoya vositalari sohasini rivojlantirish bugungi kunda nafaqat olimlarni, balki xalqaro hamjamiyatni qiziqtirib kelayotgan dolzarb mavzu. Axir inson hayoti va sog'ligi kundalik iste'moldagi mahsulotlar bilan chambarchas bog'liq.